Bismillah, elhamdülillah, ve salatu selamu ala Resulullah. Bana savalda etken meseleleri bu adamla etiptiler. Hakta etilse, dalil etilse, bu üçün gendik görünene de. Uzunu ata anası, kavm karındaşları, kiyin onu yamallike karatıp tartışsa, uşenge karatıp tartılıp giderdi. O ki yani bu adam, şu ata anası, kavm karındaşıdan vazgeçilmeydi ve uşalarda etken hemme gapını doğru bilen. Hata mı? Qur'onga teskarimi, hadisga teskarimi, unga qizig'i yo'q dedik. Shu odam nima qilish kerak degandek savol beribdilar. Endi asli hidoyat mana shu degani. Ya'ni bir odamga siz borizni berib tushuntirsangiz ham baribir men shunaqaman deb turaveradi gohida. Ana shunda bilasizki, hidoyat Allohning qo'lidaligini. Undan uyog'iga biz kim mukallaf bo'lmaymiz. Alloh taolo shu haqida aytgan payg'ambar alayhisalomga: "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Alloh yahdi man yasha." Siz hamma xohlagan insonlaringizni ham hidoyat qilavermaysiz. Alloh xohlaganlarni hidoyat qiladi degan. Allohning xohishi bandalarning xohishidan ustunligi mana shunda ko'rinadi. Mana qarangki, siz ham xohlayapsiz uni hidoyatini. U ham xohlayapti go'yoki, bunday qarasangiz, ya'ni u ham taslim bo'lganday bo'layapti. Lekin Alloh unga hidoyat bermayapti. Chunki noloyiq odam, hidoyat bu qimmatbaho narsa. Noloyiq odamligi uchun Alloh unga bermaydi gohida. Masalan, bir dehqonni qarasangiz, urug'ni donni olib borib toshga sepmaydi, unumdor bir yerga sepadi. Ha, bir don bu, iymon bu, qimmatbaho don bu. Shuni Alloh taolo hamma joyga sepavermaydi, ko'karadigan o'rniga sepadi. Men bu odamdan umidni uzdirmoqchi emasman yoki bu kishini o'ziga ham Alloh senga hidoyat bermayapti umidingni uzdirmoqchi emasman. Hacha va kalla, unaqa bo'lishi mumkin emas. Hech kimni biz Allohdan umidini uzdirishimiz mumkin emas. Faqat u kishini mana hidoyatiga haris bo'lgan odamlarga nima qilish kerak desa, shuni tushuntirmoqchimanki, da'vat qilinadi, tushuntiriladi, uyog'ini Allohdan so'ralinadi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amakalari ham xuddi shunaqa bo'lgan. Xuddi shuning uchun kofir bo'lib ketgan. Bu odamga shuni tushuntiriladi. Abu Talib mana Rasulullohga qancha yaxshilik qilar edi, haq deb bilardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Himoya qilar edi. Eng yaxshi din Muhammadni dini derdi. Lekin nega iymon keltirmayapsan desa, o'zi aytgan. Agar shu odamlarni ma'lumotdan qo'rqmaganimda birinchi bo'lib o'zim bag'rimni ochgan bo'lardim shu dinga degan. Shu odamlar boshimni ortib yuboradi degan. O'layotgan chog'ida ham Rasululloh kirib, jon kuydirib, la ilaha illalloh deng, Alloh huzurida sizga shafoat qilaman desalar ham, oldida turgan Abu Jahlga qarab bir maslahat tarzida qaraganda, Abu Jahl, endi o'layotgan holatingda diningni tark qilasanmi deganda, baribir shu yana gapni ko'paytirmasin degandek qilib, men shu eski dinimdaman deb o'lgan ketgan. Shu bilan kofir bo'lgan. Ana shu Allohning so'zining tasdig'i. Inna ma'amalukum va avladukum fitna. Mol dunyolaring, bola chaqalaring fitna degan. Yoki boshqa bir oyatda ahli ayollaring, bolalaringdan sizlarga dushman bor degan. Ana shu oyatni ma'nosi. Yoki boshqa oyatda la tajidu qauman yu'minuna billahi val yawmil akhir yu'adduna man hadda Alloh va rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan odamlarni hech topolmaysizki, ular Alloh rasuliga qarshi chiqqan odamlarni do'st tutayotganligini. Agarchi u qarshi chiqayotgan odamlar ularni otalari bo'lsa ham, agarchi bolalari bo'lsa ham, agarchi aka-ukalari yoki qavm qarindoshlari bo'lsa ham deydi. Hech bunaqa qavm topilmaydi. Demak, kimni siz uchratsangizki, Alloh rasuliga iymon keltirganman desa-da, lekin kofir bo'lgan shunaqangi qavm qarindoshimi kim bo'lsin? Shunga yon berib yurgan bo'lsa, Qur'on sunnat aytilishiga qaramasdan yo'q, o'shaniki to'g'ri barbi deb turgan bo'lsa, siz mu'min odamni topdim deb o'ylamang, bu odam mu'min bo'lmaydi. Alloh aytayapti, sizlar topolmaysizlar, deyapti. Demak, biz ikki kishini birini topamiz. Yo haqiqiy iymon keltirib shunaqangi insonlardan barot e'lon qilgan odamni topamiz. Yoki iymon keltirdim degani, lekin o'shalardan barot e'lon qila olmayotgan, o'shalarni yo'lig'idan chiqarmayotgan odam topamiz. Mana bu mu'min odam bo'lmaydi unda. Qattiq xatar bu. Shu gaplarni unga tushuntiriladi, bu Allohning so'zi mana. Uni haqqi qaytishlikka chaqiriladi. Qaytsa qaytdi, bo'lmasam undan uyoqga biz mukallaf emasmiz. Alloh taolo oyatda aytganki, "Ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum." Ey iymon keltirganlar, o'zlaringni to'g'rilanglar degan. Mana shu oyatda sahobalar ma'nosida aytganki, qachon bo'ladi bu gap? Agar inson amr ma'ruf qilsa, nahy munkar qilsa bir odamga foyda bermasa, keyin o'zingni to'g'rilab qo'yavergan. O'shani haqiga duo so'rab qo'yavergin. Ana shunda la yadurrukum man dalla. Adashganlar sizlarga zarar berolmaydi. Sizlar agar hidoyatda bo'lsanglar degan. Vallohu alam.